26 aprel bo'lgan, a? Ha. Ha, mart. То есть anaqachi, travma qachon bo'lgan? Travma 25. 25. Shapaloq yeganmi? Yo'q, list tushgan. Ha? List. List tushgan. Xullas, quloqqa germetik zarba tegan, o'sha list tushganda parda yirtilgan bo'lgan. Eshik pasaydi, shovqin paydo bo'ldi. Ha, me'morimiz Farg'onadan edi, Farg'onadan germetik barotravma bo'lgan, parda katta yirtilgan orqa tomoni. Shovqin paydo bo'lib, eshik pasaygan. Bizlar bilan aloqa chiqib, demak, mini operatsiya bajarganmiz, ya'ni muolaja pardalarini tiklaganmiz, lateks qo'yib berganmiz va mana quloqning holatini ko'rsataman. Mana pardani holati. Aslida bo'lib ketgan. Orqa tomonda mana shu katta defekt. Полный yo'q edi mana shu pardasi. Tikladik, hammasini to'g'riladik, lateks qo'ydik va parda aslida bo'ldi. Eshik qanaqa, yaxshimi? To'g'rimi? Xursandmisiz? Operatsiyadan keyin kuchli og'riqlar bo'lmadimi? Yo'q, umuman. Shovqin hammasi yo'qoldi, ish yaxshilandi. O'zi ehtiyot qilasiz. Aka, Sog' rahmat. bo'ling, ho'p. Yaxshi boring, charchamang.